Bilmayman nima qilaman. Opajon, He. opajon bering. Iltimos, iltimos yordam bering. Qochgan yetmay turibsanlar. Bor gaplash, nima qilib turibsan? Bo'pti o'rtoq, kechroq ko'rishamiz. Opajon, выручать qo'ring. Iltimos. Ota-onam maktabga chaqirtirishudi. Katta opam bor, borib bering. Iltimos. Boshqa qiladigan ishim yo'q a meni. Tekinga emas, pulini beraman. Qancha? 30 ming so'm. 60, 40. 50. Bo'pti. Xullas, biron bir chorasini ko'rmasak bo'lmaydi. Bir qarasangiz bezorlik qiladi. Bir qarasangiz kim bilandir mushtlashayotgan bo'ladi. Voy, hamma sho'xliklariga ko'z yumish mumkin. Lekin endi bunisini kechirib bo'lmaydi. Sinf jurnalini yoqib yuboribdi. Qursin. Hali shunaqa ishlar qilmaysanmi? Menga qara. O, nega jurnalni yoqding? Ayt. Gapir. Nima bu deyapman? Sen hali dadam bilan oyimga rahmating shumi, ha? Yemasdan yedirsak, ichmasdan ichirsak. Ay, nima bu? Nima bu? Boshqa Ha? Voy, mana shu qilgan, mana shu. O'zi oxirgi paytlar oyim bilan dadam ja erkalatib yubordi buni. Ey, ko'ngliga nima kelsa qiladi. Menga qara, yana qilasanmi? Kechirim so'ra. So'ra, kechirim so'ra. Kechiring. Shundoq bo'lsin, tusholdimga. Voy, pochcha. Yo'rga. Aqlini kirgizib qo'yamiz hali bu yaramasni. Sen nima qilyapsan? Yur. Mayli, yaxshi yetib oling. Dadamga aytmasammi endi ham? Urush shartmidi? Ishonarli chiqsin dedim. Bu Stanislavskiy sistemasi. Kulma. Bo'pti. To'polon qilmalaring. Majlisda ko'rgan majlisda. A, keyingi hafta majlis bor edi. Kelib keta olasizmi? Bilmasam, o'ylab ko'rishim kerak. Ey, lekin majlissiz stavkasi. Двойной.